Mani erim yurib ketdi. Yurak bag'rim kuyib ketdi. O'zim bilsam go'rga edi bu ovoza bo'lib ketdi. Kech keladi ishidan ham, ayrilganday hushidan ham, yurganini bilsa bo'lar ko'rayotgan tushidan ham. Ro'zg'or bolam manga qolib, u o'tiradi uyga tolib, telefoni jiringlasa gaplashadi berkinib olib. Har nodon der folbinga bor, issiq sovuq sehr bergin. Biron dono aytmaydiki, ha eringni sev, mehr bergin. Bolalarim bilishmasin, ko'z yoshimni ko'rishmasin, otasidan ko'ngli qolib yomon ko'rib qolishmasin. G'iybat qaynar, iya, eringiz o'ylaganmish. Yonini olib urishaman. Ajab qipti. Sizga nima? Opam boshlar meni ko'rsa, xotin vozmish ering rosa. Nima qilsin? Xotinlaringiz o'zlari erkak voz bo'lsa, eplabdimi yurib olsin. Mayli, o'ynab kulib olsin. Mani mulki davlatimda davru davron surib olsin. Voy sen ahmoq, voy sen nodon. Senga kerak bo'lmasa yor sotkim oshdi savdosiga. Mahallangga ochib bozor. Pochchangni ko'r, qanday erkak. Chaka yurmas, toza yurak. Mani erim zo'rda. Sizni latta eringiz kimga kerak? Voy zo'r bo'lgan ering qursin. Bino qo'ygan shiring qursin. Sanga jonim kuydimi? Ya, yurmoqdan ortiq yursin. Qizg'anmaydi ham. Sana yana ortiq kerilgani. Voy! Nimasini qizg'onaman? Tuflimida yeyilgani. G'iybat qilib ochmang bozor. Har ishning ham fursati bor. Endi bitta opti. Asli to'rttagacha ruxsati bor. Yuraman u bermay sirim, ammo yurak tilim tilim. Kundoshli xotinlar bekor chekishmagan ekanchilim. Kim u jonon bilgim kelar, aftini bir ko'rgim kelar, tutib olib sochlarini bitta bitta yulgim kelar. Borgim kelmas mehmonga ham, boqqim kelmas insonga ham, janjal qildi gijgijlaydi, ish topildi shaytonga ham. Yetib bor der o'sha yerga, ikkalasi hozir birga. E, bormayman, e. Jinnimanmi g'ururimni urib yerga? Nima foyda urushlardan, qozilashib yurishlardan, tosh otayin kundoshimga, mag'rur qarab turishlardan. Er ko'ngli qush uchib ketar, sovuq joydan qochib ketar. Tutmoq uchun don sepayin, miltiq otsam uchib ketar. Ranjimasin erim mayli, zo'r ayol er talashmaydi. O'zim boplar edimki-ya, bu ish menga yarashmaydi. Sahroga daryolik qilay, nodonga donolik qilay, nomard qilsa begonalik, men unga oshnolik qilay. Jilsin desam tosh joyidan, bo'lay erimning poyidan, quyosh bo'lib mehrim sochib, aynitay o'sha oyidan. Pardozlab yuz qoshi ko'zni, quvnoqlikka solib o'zni, har tong qarab tosh oynaga takrorlayman bitta so'zni. Ming turlansin o'sha Layli, marhaboga o'xsholmaydi. Kiygan bilan kovushimni qilolmaydi yurishimni. Ana, marhabo Karimova.